Assalomu alaykum aziz do'stlar. Navbatdagi 106-chi darsimizga xush kelibsiz. Tayyor bo'lsangiz, darsimizni boshladik. Biz siz bilan birgalikda davom etamiz va bu dars nazoratchi darslarimizning oxirgi qismi hisoblanadi. Albatta, o'z natijalaringiz haqida izohlar qoldirishni unutmang. Demak, tarjima qilamiz. Bu haqiqatdan ham meni xavotirga soldi. Bu haqiqatdan ham it really xavotirga soldi meni. Worried me. Bu haqiqatdan ham meni xavotirga soldi. It really worried me. Men o'z grammatikamni yaxshiladim. Men yaxshiladim. I improved o'z grammatikamni. My grammar. Men o'z grammatikamni yaxshiladim. I improved my grammar. Men bu usul tufayli o'z tinglash qobiliyatlarimni yaxshiladim. Men yaxshiladim. I improved o'z tinglash qobiliyatlarimni. My listening skills bu usul tufayli thanks to bu usul this method men bu usul tufayli o'z tinglash qobiliyatlarimni yaxshiladim. I improved my listening skills thanks to this method. Men o'z muntazam treninglarim, ya'ni mashg'ulotlarim tufayli o'z ingliz tili grammatikamni juda yaxshiladim. Men yaxshiladim. I improved o'z ingliz tili grammatikamni. My English grammar juda. A lot o'z muntazam treninglarim tufayli thanks to o'z muntazam treninglarim my regular trainings men o'z muntazam treninglarim tufayli o'z ingliz tili grammatikamni juda yaxshiladim. I improved my English grammar a lot thanks to my regular trainings. O'g'il bolaga nisbatan u chet elda o'qigan. U o'qigan. He studied chet elda. Abroad. U chet elda o'qigan. He studied abroad. Men bu ovqatga buyurtma berdim. Men buyurtma berdim. I ordered bu ovqatga. This food. Men bu ovqatga buyurtma berdim. I ordered this food. Men o'z do'stimni kutdim. Men kutdim. I waited o'z do'stimni for my friend. Men o'z do'stimni kutdim. I waited for my friend. Men bu binoga qaradim. Men qaradim. I looked bu binoga. At this building. Men bu binoga qaradim. I looked at this building. O'g'il bolaga nisbatan u bu so'zlarni takrorladi. U takrorladi. He repeated bu so'zlarni. These words. U bu so'zlarni takrorladi. He repeated these words. So'zlarni qaytaramiz. It really worried me. I improved my grammar.
I improved my listening skills thanks to this method. I improved my English grammar a lot thanks to my regular trainings. He studied abroad. I ordered this food. I waited for my friend. I looked at this building. He repeated these words. Devam etmemiz. Tercüme kılamız. Men televizorni juda kamdan kam tomosha qildim. Men tomosha qildim. I watched televizorni TV juda kamdan kam. Very seldom. Men televizorni juda kamdan kam tomosha qildim. I watched TV very seldom. Men bu hujjatni tekshirdim. Men tekshirdim. I checked bu hujjatni. This document. Men bu hujjatni tekshirdim. I checked this document. Men o'sha kurs, ya'ni u kurs tufayli o'z grammatikamni juda ham yaxshiladim. Men yaxshiladim. I improved o'z grammatikamni. My grammar juda ham greatly u kurs tufayli. Thanks to u kurs, that course. Men u kurs tufayli o'z grammatikamni juda ham yaxshiladim. I improved my grammar greatly thanks to that course. Men bu joyga yana tashrif buyurishni xohladim. Men xohladim. I wanted tashrif buyurishni to visit bu joyga. This place yana again. Men bu joyga yana tashrif buyurishni xohladim. I wanted to visit this place again. U mehmonxona shunday yaxshi tuyuldi. U mehmonxona that hotel tuyuldi. Seemed shunday yaxshi. So good. U mehmonxona shunday yaxshi tuyuldi. That hotel seemed so good. Qiz bolaga nisbatan u mendan u savolni takrorlashimni so'radi. U so'radi. She asked mendan me takrorlashimni. To repeat u savolni. That question. U mendan u savolni takrorlashimni so'radi. She asked me to repeat that question. O'g'il bolaga nisbatan u bu mehmonxonani tavsiya qildi. U tavsiya qildi. He recommended bu mehmonxonani. This hotel. U bu mehmonxonani tavsiya qildi. He recommended this hotel. O'g'il bolaga nisbatan u har yil sayohat qilgan. U sayohat qilgan. He traveled har yil. Every year. U har yil sayohat qilgan. He traveled every year. Bu narsalar meni juda ham qiziqtirdi. Bu narsalar. These things
Qiziqtirdi meni. Interested me juda ham greatly. Bu narsalar meni juda ham qiziqtirdi. These things interested me greatly. Sozdan qaytaramiz. I watch TV very seldom. I checked this document. I improved my grammar greatly thanks to that course. I wanted to visit this place again. That hotel seemed so good. She asked me to repeat that question. He recommended this hotel. He traveled every year. These things interested me greatly. Davom etamiz. Tarjima qilamiz. Men turli xil mamlakatlardan odamlar bilan muloqot qildim. Men muloqot qildim. I communicated odamlar bilan with people turli xil mamlakatlardan then from turli xil mamlakatlar different countries men turli xil mamlakatlardan odamlar bilan muloqot qildim I communicated with people from different countries biz ko'pincha ya'ni tez-tez telefonda gaplashdik biz tez-tez we often gaplashdik talked telefonda on the phone biz ko'pincha ya'ni tez-tez telefonda gaplashdik we often talked on the phone men boshqa mamlakatlardan odamlar bilan muloqot qildim men muloqot qildim I communicated odamlar bilan with people boshqa mamlakatlardan then from boshqa mamlakatlar other countries men boshqa mamlakatlardan odamlar bilan muloqot qildim I communicated with people from other countries. O'g'il bolaga nisbatan u oyiga $500 ishlab topdi. U ishlab topdi. He earned $500. $500 oyiga a month. U oyiga $500 ishlab topdi. He earned $500 a month. Bu sinov boshida shunday oson tuyuldi. Bu sinov. This test tuyuldi. Seemed shunday oson. So easy boshida in the beginning. Bu sınav boshida shunday oson tuyuldi. This test seemed so easy in the beginning. Men bu videoni kecha tomosha qildim. Men tomosha qildim. I watched bu videoni this video kecha yesterday. Men bu videoni kecha tomosha qildim. I watched this video yesterday. Men o'z talaffuzimni yaxshiladim. Men yaxshiladim. I improved o'z talaffuzimni.
My pronunciation. Men o'z talaffuzimni yaxshiladim. I improved my pronunciation. O'g'il bolaga nisbatan u, qiz bolaga nisbatan uni haqiqatdan ham sevardi. U haqiqatdan ham sevardi. He really loved uni, her. U uni haqiqatdan ham sevardi. He really loved her. So'zlarni qaytaramiz. I communicated with people from different countries. We often talked on the phone. I communicated with people from other countries. He earned $500 a month. This test seemed so easy in the beginning. I watched this video yesterday. I improved my pronunciation. He really loved her. Davom etamiz. Tarjima qilamiz. Men buni esladim. Men esladim. I remembered buni it. Men buni esladim. I remembered it. Menga bu kitob yoqdi. Menga yoqdi. I liked bu kitob. This book. Menga bu kitob yoqdi. I liked this book. Men o'z ingliz tilimni juda ham yaxshiladim. Men yaxshiladim. I improved o'z ingliz tilimni. My English juda ham greatly. Men o'z ingliz tilimni juda ham yaxshiladim. I improved my English greatly. Men qiz bolaga nisbatan unga qaradim. Men qaradim. I looked unga at her. Men unga qaradim. I looked at her. Men Qo'shma Shtatlarga borishga qaror qildim. Men qaror qildim. I decided borishga. To go Qo'shma Shtatlarga. To the United States. Men Qo'shma Shtatlarga borishga qaror qildim. I decided to go to the United States. O'g'il bolaga nisbatan u 2 million dollardan ko'proq investitsiya qildi. U investitsiya qildi. He invested 2 million dollardan ko'proq. Ko'proq more than 2 million dollar 2 million dollars. U 2 million dollardan ko'proq investitsiya qildi. He invested more than 2 million dollars. Menga haqiqatan ham bu fikr yoqdi. Menga haqiqatan ham yoqdi. I really liked bu fikr. This idea. Menga haqiqatan ham bu fikr yoqdi. I really liked this idea. O'g'il bolaga nisbatan u menga savol berdi. U berdi. He asked menga me savol a question. U menga savol berdi. He asked me a question. Men buni qilishni afzal ko'rdim. Men afzal ko'rdim. I preferred qilishni buni.
to do it. Men buni qilishni afzal ko'rdim. I preferred to do it. Hamma narsa g'alati tuyuldi. Hamma narsa everything tuyuldi seemed g'alati. Strange. Hamma narsa g'alati tuyuldi. Everything seemed strange. So'zlarni qaytaramiz. I remembered it. I liked this book. I improved my English greatly. I looked at her. I decided to go to the United States. He invested more than $2 million. I really liked this idea. He asked me a question. I preferred to do it. Everything seemed strange. Davom etamiz. Tarjima qilamiz. Men deyarli buni tugatdim. Men deyarli I almost tugatdim buni. Finished it. Men deyarli buni tugatdim. I almost finished it. Men mahalliy tilda so'zlashuvchilar bilan muloqot qildim. Men muloqot qildim. I communicated mahalliy tilda so'zlashuvchilar bilan with mahalliy tilda so'zlashuvchilar native speakers. Men mahalliy tilda so'zlashuvchilar bilan muloqot qildim. I communicated with native speakers. Men bu kursni katta mamnuniyat bilan davom ettirdim. Men davom ettirdim. I continued bu kursni. This course katta mamnuniyat bilan with katta mamnuniyat great pleasure. Men bu kursni katta mamnuniyat bilan davom ettirdim. I continued this course with great pleasure. Bu yangiliklar haqiqatan ham meni ajablantirdi. Bu yangiliklar this news haqiqatan ham really ajablantirdi meni. Surprised me. Bu yangiliklar haqiqatan ham meni ajablantirdi. This news really surprised me. U yangiliklar meni judayam shokda qoldirdi. U yangiliklar that news shokda qoldirdi meni. Shocked me judayam so much. U yangiliklar meni judayam shokda qoldirdi. That news shocked me so much. U yangiliklar meni juda ajablantirdi. U yangiliklar that news ajablantirdi meni. Surprised me juda a lot. U yangiliklar meni juda ajablantirdi. That news surprised me a lot. Men o'sha, ya'ni u sinovdan o'tdim. Men o'tdim. I passed u sinovdan. That test. Men u sinovdan o'tdim. I passed that test. Men ba'zi so'zlarni esladim. Men esladim. I remembered ba'zi so'zlarni.
some words. Men bazı sözlerini esladım. I remembered some words. Men oğul bolaga nisbatan unga yordam berishga harakat qildim. Men harakat qildim. I tried yordam berishga to help unga him. Men unga yordam berishga harakat qildim. I tried to help him. So'zlarni qaytaramiz. I almost finished it. I communicated with native speakers. I continued this course with great pleasure. This news really surprised me. That news shocked me so much. That news surprised me a lot. I passed that test. I remembered some words. I tried to help him. Davom etamiz. Tarjima qilamiz. Men oldin telefonda haddan tashqari ko'p gaplashardim. Oldin so'zi uchun sukut tarzida biz siz bilan birgalikda earlier'dan foydalanamiz. Demak, men gaplashardim. I talked telefonda on the phone haddan tashqari ko'p too much oldin earlier. Men oldin telefonda haddan tashqari ko'p gaplashardim. I talked on the phone too much earlier. Bizning o'qituvchimiz mening ishimni tekshirdi. Bizning o'qituvchimiz our teacher tekshirdi. Checked mening ishimni my work. Bizning o'qituvchimiz mening ishimni tekshirdi. Our teacher checked my work. Men ularga qaradim. Men qaradim. I looked ularga at them. Men ularga qaradim. I looked at them. Bu qiz bolaga nisbatan uni xavotirga soldi. Bu xavotirga soldi. It worried uni. Her. Bu uni xavotirga soldi. It worried her. Men o'z natijamni yaxshilashga harakat qildim. Men harakat qildim. I tried yaxshilashga. To improve o'z natijamni. My result. Men o'z natijamni yaxshilashga harakat qildim. I tried to improve my result. Biz yangi yilni birga nishonladik. Biz nishonladik. We celebrated yangi yilni new year birga together. Biz yangi yilni birga nishonladik. We celebrated new year together. Men qutini ochdim. Men ochdim. I opened qutini. The box. Men qutini ochdim. I opened the box. Biz bu loyihani o'tgan oy tugatdik. Biz tugatdik. We finished bu loyihani. This project o'tgan oy last month. Biz bu loyihani o'tgan oy tugatdik. We finished this project last month. Men bu joyga tashrif buyurishga qaror qildim. Men qaror qildim.
I decided tashrif buyurishga to visit bu joyga. This place. Men bu joyga tashrif buyurishga qaror qildim. I decided to visit this place. So'zlarni qaytaramiz va yana bitta misol tarjima qilamiz. I talked on the phone too much earlier. Our teacher checked my work. I looked at them. It worried her. I tried to improve my result. We celebrated New Year together. I opened the box. We finished this project last month. I decided to visit this place. Davom etamiz. Tarjima qilamiz. Men bu ingliz tili video darslari tufayli o'z ingliz tilida gapirish nutq mahoratlarimni, grammatikani va tinglashni juda ham yaxshiladim. Men yaxshiladim. I improved o'z ingliz tilida gapirish nutq mahoratlarimni. My English speaking skills, grammatikani, grammar va tinglashni and listening juda ham greatly bu ingliz tili video darslari tufayli thanks to bu ingliz tili video darslari these English video lessons. Men bu ingliz tili video darslari tufayli o'z ingliz tilida gapirish nutq mahoratlarimni, grammatikani va tinglashni juda ham yaxshiladim. I improved my English speaking skills, grammar and listening greatly thanks to these English video lessons. Juda yaxshi va aziz do'stlar, navbatdagi 106-chi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Barchaga rahmat. Albatta, o'z natijalaringiz haqida izohlar qoldirishni unutmang va biz esa mos ravishda sizni qo'llab-quvvatlashingiz bilan yangi darslarda va bu playlistda davom etamiz. Demak, keyingi yangi darslarimizda ko'rishguncha, xayr.